assalomu alaykum men jahongir muhammad demak bugungi suhbatimizda sizdan kelgan savollarning ba'zilariga javob bermoqchiman savollar har xil bo'lishi mumkin chunki men saralaganim yo'q bir boshdan shunday ketmoqchiman ba'zilar ko'pincha aytadi siz oddiy savollarga ham javob berasiz kengroq kattaroq masalalarga ham javob bering deyishadi savollar qanday bo'lsa shunday o'qiyman chunki albatta men o'quvchilarimga bir kriteriy belgi qo'yganim yo'q albatta mana shu bir mezondagi tafakkurdagi odamlar menga yozsin deganim yo'q men hamma uchun fikrimni aytaman va hammaning fikriga quloq solaman qolaversa qanday savollar bo'lsa ham o'zimni munosabatimni bildirishga harakat qilaman demak faxriddin muxtorov assalomu alaykum jahongir aka yaxshimisiz xullas hammani xabari bor professor ollaqulov yangi partiya tuzmoqchi ekanlar nima deb o'ylaysiz bu qanchalik amalga oshadigan narsa bu haqda to'g'risi men youtube orqali bildim va u kishining ham targ'ibotlari shu youtube orqali bo'layotgan ekan meni o'ylantirgan narsa telegramda ham ko'pgina siyosiy mavzularni yoritib boradigan kanallar bor lekin ularning hech biri hali bu haqida hech narsa yozmadi youtubedan o'zbekistonda kam odam foydalanadi hozir juda kam odam biladi yangi partiya tuzishga urinilayotganini yoki siz aytgandek blogerlarni yig'ib ba'zi mavzularda yozmaslikni so'rashyaptimikan şey lekin ularni orasida hali ham hokimlarni dxx mxx ni tanqid qilib yozayotganlar ko'p bo'lyapti lekin shu bir hafta ichidagi asosiy mavzu oliy sud sud tizimi bo'ldi sizni fikringiz qanday xullas e, yana davomida ham shularni so'rayaptilar andijondan ekanlar partiyani endi albatta tuzilish tuzilmasligi o'zbekistonni fuqarolariga bog'liq agar ular o'z uz hayotlarini o'zgartiraman desalar yangi yangi partiyalar tuzadilar professor qidrnazar olloqulov shunday bir urinish qilyapti ya'ni bu o'sha vatan bir fidoyilik vatanni sevish vatanparvarlik bu albatta to'siqlar bo'ladi chunki bugunga qadar yigirma yetti yil karimov paytida va undan keyin ham o'sha karimov paytida hokimiyatni egallab olgan guruh ular bir mafiya edi mafiya holiga kelgan juda bir biri bilan chambarchas ham oilaviy tomondan ham pul tomondan hamma tomonlama shu zarpechakdek pechakdek haligi e, ajriqdek bir biriga mahkam bog'lanib ketgan odamlar e, nechi yillar davomida hokimiyat tepasida keldi shular hozir ham shular chiranib osilib turishibdi ko'plari shunday va o'rinlariga o'zlarini odamlarini yetishtirishyapti agar masalan bugungi yoshlar bugungi avlod o'zini kelajagini o'ylamasa mana shunday davom etaveradi ular o'zinikini olib keladi yana ular o'zinikini olib keladi endi to'g'ri endi e, orada bitta yarim har yoqdan e, kelib qolishi mumkin chunki ishlaydigan odam ham kerak bitta yarimtada ammo lekin ular hech narsa qila qilolmaydilar ular kelib faqat ish bajaruvchilar bo'lishlari mumkin shuning uchun ham partiya albatta tuzish bu odamlarni o'ziga bog'liq endi mana aytyapsiz haligi blogerlar boshqalar endi ba'zi bir blogerlar e, deylik yoritgan taqdirda ham u blogerlarni vatan xoyiniga chiqarib tashlashyapti şey vatan haqida o'ylash bugun vatan xoyini bilan tenglashib qoldi millat haqida o'ylash bugun millatni dushmani deb tenglashtirib qo'yishdida aslida bu aksi bo'lishi kerak demakki o'sha o'ttiz yettinchi yillardagi qo'yilgan yorliqlar o'sha paytdagi qo'yilgan standart hali ham o'zgargan emas buni o'zgartirish kerak qadamba qadam bo'lsa ham asta sekinlik asta sekinlik bilan o'zgartirish kerak urinaverish kerak bitta partiyaga yo'l berishmasa ikkinchi partiya ikkinchisiga yo'l bermasa uchinchi e, partiya endi albatta yani, en masalan ko'p odam haligi o'z tinchini buzishni istamaydi ko'p odam faqat qorin dardida de yashaydi ularga farqi yo'q u bloger bo'ladimi jurnalist bo'ladimi boshqa sohami tarixchimi olimmi xullas ular kunim o'tsa bo'ldi o'zimni ro'zg'orimni aylantirsam bolalarimni boqsam shunday yashab o'tsam bo'ldi deydigan odamlar ammo lekin mazmunli bir mamlakatni ma'noli bir hayotni o'ylaydigan odamlar turli <türüt> tuman yo'llar bilan harakat qiladi endi aytishadi ba'zilar partiya sartiya nima keragi bor baribir unaqa bunaqa yo'q boshqa yo'li yo'q buni demokratiya shunday demokratiya xalq boshqaruvi xalq esa partiyalar orqali kelib boshqaradi agar siz millionta deylik dono odamlar chiqib leksiyalar o'qisin fikrlar tushuntirsin hamma nima qilsin ish befoyda qachonki hokimiyat xalqni qo'liga o'tmasa befoyda maktab darsliklarini kim yozadi da? hozir hokimiyat belgilayapti hammasini o'qituvchilar qaysi yo'riqlar bilan ishlaydi bolalarga bilim beradi shu hokimiyat belgilab bergan hamma joyda shu hokimiyat nimani istasa odamlarni ongiga shu singdiriladi qachonki u ho xalq hokimiyati bo'lganda ana unda haqiqat singdiriladi odamlarga hozir endi ko'ryapsizki bir oddiy mirshab bir shafyorni ko'chada to'xtatib soqolingni ol deyapti ko'r u o'zidan o'zi shunday demaydi u majlisda eshitgan uni unga shunday topshiriq bo'lgan yo'lini qilinglar bosim qilinglar shunaqa bo'lmasin degan narsa mana hokimiyatning nimasi al odimlari mana shundan ko'rinadi e boshqa sohalarda ham xuddi shunday qaysi bir sohani olmang hokimiyat o'zini istagan yo'liga sizni solishni istaydi siz esa o'zingizni yo'lingizni topishingiz kerak shuni jihatdan ham mana partiyalar masalasi muhim otabek karimov xorazmdan oldingi va hozirgi prezident ham xorazmga zavod fabrika yoki shunga o'xshagan korxona ochmadi aksincha bori ham tugatildi ishchi o'rinlar yo'q hisobi hammasi faqat qog'ozda endi esa karvon nomli katta savdo majmuasi qurilyapti men bundan tushundimki xalqdagi bor pulni ham markaz tortib ketadi balki adashayotgandirman iltimos shu to'g'rida bilganlaringiz yoki fikringizni bildirib youtubeda gapirib bersangiz debdilar endi albatta bu haqida xabarim yo'q ammo lekin bir prezidentning bir joyga borib bir narsa qurib berishi kerak degan vazifasi yo'q prezident butun mamlakatni prezidenti u boshqarishi kerak qayerda nima quriladi uning siyosatidan kelib chiqib vazirliklar hokimliklar bular belgilaydi davlatning bir necha yillik ellik yillik yuz yillik masalan dasturlari bo'ladi mana shunday <laughs> <kılıç> qilish kerak lekin mana shu <laughs> joyda obod qilasan mana shu joyga de qurasan degan narsalar bo'lmaydi buni planli ravishda qilish kerak planli qilmadingizmi bitta ikkita bu bu buyoqda buyoqda yana bir nimalar bo'ladida pullar hammasi o'raga tushib ketadi ho'p faxriddin isoqov ha sizni muxlisingizman siz bilan biroz maslahatlashmoqchiman men hozir amerikaning florida shtatini tampa shahrida yashayman falon falon debdilar bog'lanishni istabdilar bemalol mana shu yerda yozgan ekaniniz yana fikrlaringizni qolganini ham bemalol yozavering dilshod rahimov assalomu alaykum jahongir aka men doimiy muxlisingiz dilshodman yaqinda bir ma'lumotga ko'zim tushib qoldi unda yozilishicha deyarli hamma nobel mukofoti sovrindorlari xudoga ishonishmas ekan sizni bunga munosabatingiz qanday endi kimni xudoga ishonishi ishonmasligi faqat o'ziga ayon ba'zi odamlar mutloq o'zini xudojo'y qilib ko'rsatib amalda umuman ishonmasligi mumkin ba'zi odamlar tashqi ko'rinishidan deylik hech ishonmagan haligi xudoga ishonmaydigan odamdek ko'rinadi ammo lekin yuragini tubida xudoga ishonishi mumkin bu masalani faqat uning umrini oxiridagi harakatlari bilan xudoni o'zi belgilaydi ya'ni siz va bizga vakolat berilmagan kimni qandayligini belgilash bu vakolatni xudo o'ziga olib qolgan oxirgi harakatlaringizdan ham sizni yaxshi deb jannatga yuborishi mumkin eng oxirgi harakatlaringizdan sizni yomon deb do'zaxga ham yuborishi mumkin bu vakolat xudoni o'zida ya'ni bugun biz hali odamni yuragini tagidagi fikrini tushuurini ostidagi ishonchini o'rganadigan mashina topganimizcha yo'q shuning uchun ham nobel mukofotlarini ham en yani ba'zilari bor to'g'ri ular -ul masalan deylik aniq fanlar bo'yicha bo'lganlari chiqib aytadi men xudoga ishonmayman boshqa boshqa deganlari bor ammo lekin aytmaganlari ham ko'p ishonganlari ham ko'p endi yani bu narsada aniq bir xulosaga kelish bizni qo'limizda emas zuhriddin husanov assalomu alaykum tabrik mayli rahmat rahmat darvoqa sizni videolaringizni ko'rayotganimga taxminan bir yil bo'ldi videolaringizni ko'rib man ham o'zimda renessansni his qildim tasodifni qarangki shu yilning yigirmanchi iyunida mustaqillik deklaratsiyasi qabul qilingan kunda qizlik bo'ldim debdilar tabriklaymiz mustaqillik kunini mana shunday demak idrok etayotgan ekansiz bu allaqachon oldinga qo'yilgan bir qadam jahongir mamatqulov meni ismim jahongir mamatqulov to'qson oltinchi yilda farg'ona shahrida tug'ilganman sizni ilk video chiqishlaringizni youtubeda jonli yoyin orqali taxminan yetti oylar chamasi oldin ko'rganman shundan buyon biror bir chiqishingizni bir qoldirmasdan ko'rib kelaman qiziqish bilan quvg'in kitobingizni ham telegram sahifangiz orqali o'zimga yuklab chiqdim fahmim ojiz mir temir kim ekan deb kitobni yarmigacha tushunmabman o'zingiz ekan sizga xat yuborishdan oldin o'yladim baribir o'qimasalar kerak deb chunki menga o'xshagan muxlislar juda ham ko'p xullas nima bo'lganda ham xat yozishga qaror qildim agar ko'rgan bo'lsangiz yaqinda f farg'ona neftni qayta ishlash zavodi xodim ishchilari amaldagi rahbari ishdan olingani va oylik maoshlari keskin tushib ketgani uchun norozilik video murojaat e, prezident nomiga deb chiqish qilgan edilar men u yerda ishlamayman va direktorni ham tanimayman gap shundaki shu video murojaat qilib chiqqan ayollarni o'n besh sutka qamab jazo berilibdi bu axir o'ta ketgan tubanlikku sizdan iltimos shu mavzuni ham qisqacha gapirib o'tsangiz o'z jonli yoyiningizda iltimos chuqur hurmat va ehtirom bilan sizni chin dildan yaxshi ko'ruvchi vatandoshingiz albatta bu voqeadan xabarim yo'q ammo lekin mana sizni xatingizni o'qidim ulug'bek hamidov buxoro shahrida tug'ilganman debdilar oilali uch nafar farzandim bor hozir amerikada nyu york shtatida istiqomat qilaman muhtaram janob siz siyosiy bilimda ancha maktabni o'tgansiz shu bilan birga muxolifat achchig'ini ham ko'rib boshingizdan kechirgansiz men biroz o'z fikrlarimni siz bilan o'rtoqlashmoqchi edim va shu bilan sizni fikringizni bilmoqchi edim kecha va bugun buxoro amirligining rus bolsheviklari tomonidan iste'lo qilinganiga yuz yil to'ldi sentyabrni boshida lekin bugungi o'zbekiston hukumati yoki intelligentsiya tarixchilarisiz barchasi og'zi berk meni shaxsiy fikrim shuki o'zbekiston rasmiy mustaqil bo'lgani bilan hali kremlga qaram va o'zbekistonni barcha tashqi siyosatini kreml boshqaradi bugungi yosh avlod o'zbekistonni islom karimov yaratgan deb o'ylaydi bugungi siyosat ham shu tomonga yo'naltirilgan fayzulloh xo'jayev u xo'jayev debdilar akmal ikrom domla fitrat va boshqa barcha jadidlar bo'lmaganda bugun o'zbekiston degan mamlakat xaritada bo'lmagan bo'lar edi bu tarixiy shaxslarni nomini yo'q qilib o'z tarixini yozgan hukmdor va bunday millatga qanday baho berish kerak bu tarixiy shaxslarni va barcha repressiya qilingan xalq yetakchilarini abdulla qodiriy va boshqalarni dor ostiga etgan shu o'zimizni millatimiz emasmi nega bizda bunchalik yovuzlik va xoinliklar bor men bir tarixiy hujjat bilan tanishdim moskvada bo'lganimda o'tgan asrning yigirmanchi o'ttizinchi yillarida mingdan oshiq o'rta osiyo xalqlaridan inkvd josusi tayyorlanib ularni anvar poshsho ibrohimbek va boshqa ozodlik kurashchilari tomoniga yuborilgan bugun o'zbekistonda biron bir ozodlik bilan kurashgan nomini ko'rsatgan shaxslarda biron yodgorlik yoki ularniatt eslanmaydi lekin rus imperatori askarlariga toshkentda monument o'rnatildi men faqatgina boshqalar sifatida o'z vatanimni rusdan ozod bo'lishini va kremlga xizmat qiladigan xoinlardan qutulishni orzu qilaman siz doim aytib kelasiz o'zbekistonda barchasi demokratiya yo'li bilan bo'lishi kerak deb lekin bunga siyosiy maydon bo'lmasa unda qanday yo'l qoladi bu mening shaxsiy fikrim hali dunyoda biron bir davlat qonsiz yoki talofatsiz o'z erkinligini o'rnatgan o'rnatmagan hatto aqshda ham turkiy millatlar birlashishi uchun harakat qilishimiz kerak va bu va bu yagona to'g'ri yo'l deb o'ylayman bizni yaqin ellik yilda xitoy va rossiya o'z geopolitikasiga egallab oldi unda judayam kech bo'ladi deb o'ylayman hurmat bilan ulug'bek yaratganni panohida bo'ling debdilar mana xatigizni o'qib berdim bu yerda bir qancha masalalar bor albatta <coughs> anvar poshsholar masalasi alohida bir masala anvar poshsho bu turk dunyosining eng ulug'laridan bittasi uni bir kun alohida men gap qilib unga to'xtalaman unga bag'ishlangan she'rlarim ham bor meni uni tarixi bilan mayli bir kun alohida bir suhbat qilamiz u turk dunyosida hamma joyda mana islom karimovga o'xshagan odamlarni emas anvar podhshoga o'xshagan odamlarni ibrohimbekka o'xshagan odamlarni madaminbekka o'xshagan odamlarni haykali turishi kerak endi boyagi tinch yo'llar bilan bo'lmaydi baribir degan gapingizga kelganda unga qo'shilmayman chunki bugungi dunyo boshqa dunyo ilgarilari haqiqatdan bo'lmagan bugun endi biz texnologiya dunyosiga kirdik mana keyingi ki, o'n yildagi voqealar ko'rsatyapti inqiloblar natija bermaydi inqilob qilganingiz bilan qonuni yo'l bilan hokimiyatni olganingiz bilan hali ketadi vali keladi hech narsa o'zgarmaydi o'rtada ming ming odamlar o'lib ketadi yo'q bo'lib ketadi shuning uchun ham men doim aytamanki tinch yo'l bilan albatta bu sekin bo'lmaydi asta sekinlik bilan qadamba qadam qadamba qadam bo'ladi esingizda bo'lsa men suhbatlarimni boshida aytganman o'ttiz yilga bolalaringizni yetishtiring mana allaqachon to'rt yil o'tib ketdi shu gapimni aytganimga o'shanda tug'ilgan bolaiz hozir to'rt yoshga kirdi shuning uchun ham buni hamma hamma shu haqida o'ylashi kerak mana vijdonli bolalarni yetishtirish kerakki hokimiyat vijdonli hokimiyat bo'lsin hozir endi o'sha karimov davrida yetishtirilganlarni da ichidan albatta chetga chiqqanlar biroz dunyoni ko'ryapti bir narsalarni o'zgartirishga harakat qilishga balki niyatlari bor ammo lekin ularga haqiqatdan hokimiyatni ichida yo'l yo'q bitta yarim deylik amerikada yevropada o'qib borganlari ham u yerda baribir katta bir islohotlar qilolmaydilar mana to'rt yildan buyon islohot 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 deyildi iqtisodiy islohot deyildi ammo lekin nima bo'ldi mana yani kecha aqsh davlat departamentining shu sohadagi hisoboti e'lon qilindi ular o'zicha shunday uch kishi yozib to'rt kishi o'qib e'lon qilmaydi ular butun dunyodagi jamiki ilmiy tadqiqot markazlaridan yig'adilar informatsiyalarni yig'ib banklardan hamma yoqdan yig'ib tahlil qilib ana undan keyin e'lon qilishadi mana shu yerda o'zbekistonga yaxshi baho berilmadi urinishlar urinishlar bor lekin amalda hokimlar hokimiyat vazirliklar iqtisodiy islohotlarga yo'l bermayapti degan xulosa chiqarildi investitsiyaga umuman yo'l yo'q degan xulosa chiqarildi o'zbekiston haqida sababi boshidan aytib kelyapmiz siyosiy islohotlarsiz iqtisodiy islohot yurmaydi ana nima uchun yana takror takror aytaman xudo nimaga yaratgan mana siyosiy islohot deganda de mana bu yer Bilirde, qarın qarın bu yerda isloh qilish kerak tafakkur islohoti bo'lishi kerak ana undan keyin qoringa tushasiz qorin pastda bu iqtisod agar bu o'ylamasa qorin to'ymaydi biz buni zanglatib tashlaganmizku buni ochish kerak xo'p buni ochib yuborishdan qo'rqsang ikkovini parallel qilish kerak birgalikda olib borish kerak haligacha sovet siyosati davom etyapti bu bilan hech narsa o'zgarmaydi davom etadi yana to'rt yil o'tadi mana shunday xudo umr bersa yana gaplashib o'tiramiz fundamental o'zgarishlar bo'lmaydi qat'iy bu meni qat'iy fikrim nafaqat meni butun men ham qayerdan olaman shu o'qib to'rt tomondan o'qiganlarimdan olib aytaman bo'lmaydi bu narsa o'zgarish toki mana shu yerda tushunib turib o'sha tushunchangizni tadbiq qilmasangiz iqtisodda o'zgarish bo'lmaydi omarishlar bo'laveradi o'zbekistonda bugun mana aytishyapti hamma yoqda aytishyapti juda ko'p tabiiy yer osti yer osti boyliklari va manbalar bor ishchi kuchi yetarli hammasi yetarli oltmish yetmish million odamga yetarli asos bor o'zbekistonda lekin yetti million odam sarson sargardon bor narsa no. kattalarni cho'ntagiga kiryapti oltinga aylanyapti dollarga aylanyapti ming iqtisodni isloh qilganingiz mana shunday ketaveradi oltinga dollarga aylanib chetga chiqib ketaveradi ana bu demak nima turk dunyo birlashishi kerak deganiz bu mutlaq va mutlaq va mutlaq to'g'ri Xo'p, olim mo'minjonob qisqaroq qilib olayi katta katta xatlar ekanda o'lgan odamni g'iybat qilib bo'lmaydi deganlar diqqatiga de din dushmani bo'lgan abu lahab yomonligi qur'oni karimda bitilgan nima abu lahab o'lmaganmi qorilarimiz hozirgacha juda qiroat bilan o'qib kelishadiku shaxslar bo'ladiki ularning faoliyati butun jamiyatga ta'sir bo'ladi millionlab odamlarning taqdiriga ta'sir qiladi demak ular oddiygina shaxs emas ular tarixdir tarix esa o'rganilishi kerak kelajakda yana o'sha xatolarni takrorlamaslik uchun tarix shaxslarsiz bo'lmaydi axir o'ttiz yil bitta odamga quloq solib yashadik demak u tarix ularni gapirsak g'iybat hisoblanmaydi balki bu jamoat muhokamasidir shuning uchun bor kirdikorlarni ochib tashlang kelajagimiz uchun jamiyatimiz uchun shundoq ekan men o'ylayman siz juda katta savob ish qilyapsiz millatimiz jonkuyarisiz katta rahmat mana shokirjon mo'minjonovga shu qadar to'g'ri tushunibdilar albatta bu davom etamiz mana hali kitobimiz tugagani yo'q oxirgi boblari undan keyin yana boshqa kitoblarimiz bor yangi kitoblar bor shu o'sha davrni va keyingi davrni ham sirlarini ochishda davom etamiz ho'p ulug'bek sobitxonov soros bir milliard dollar ajratgan ekan bundan qanchasi yangi tashkil topilgan partiyaga degan endi qiziqda haqiqatdan ham soros degan bir odam bor boy odam millioner odam bu ochiq jamiyat institutini tashkil qilgan ashu ochiq jamiyat o'zi asli soriz bu nimadan yevropadan kelgan bu yerda amerikada boy bo'lgan u haligi birjada nima qilib pul aylantirib boy bo'lgan shu yerda n ko'p pullarni to'rt tomonga sarflaydi u judayam sovet ittifoqiga qarshi bo'lgan odam shuning uchun ham juda ko'p o'sha tomonga pul sarflagan endi u <coughs> o'ta liberalodam bu keyingi sovet ittifoqi yiqilgandan keyin o'rta osiyoda umuman sovet ittifoqidan qolgan uh, mamlakatlar keyin yevropada uh, yangi harakatlar boshqa hammasiga pul bergan o'zbek muxolifati ichida ham olmagani yo'q inson huquqlari tashkilotlarini ichida ham olmagani yo'q yani, lof emas bu uni kirsangiz saytida turibdi men e, yaqinda ham bir qaragandim ikkita uchta shunaqangi grant beradigan nimalar borda o'zbekistonga qarab qo'yaman e, o'sha ochiq jamiyat institutida shunday qarasangiz choyxona degan bir proyekt qilgan ekan yigirma besh ming dollar e, nima o'zbek german inson huquqlari tashkiloti degan yozib qo'yibdi u yerda birinchisida o'n besh ming keyin bir yuz oltmish yetti ming keyin yigirma besh mingmi shunaqa yilma yil olingan yana bir qancha shunaqa tashkilotlar olgan lekin biror joyida siyosiy partiyalarga pul berish degan joyi yo'q mumkin emas buni ular balog qoladi bersa ular faqat bir siyosiy harakatlarga berishi mumkin ba'zi bir veb sahifalarga berishi mumkin lekin masalan men hech qachon shularga murojaat qilganim ham haligi uh, demokratiya instituti boshqasi ko'p odamlar aytgan bir murojaat qilaylik olaylik deb men aytganman bersa ular o'n ming dollar o'n besh ming dollar yigirma ming dollar e boring o'ttiz ming dollar berar ammo lekin biz uchun u pul emas biz amerikada o'sha paytda yashaganda masalan men oyiga ikki yuz ming pul topgan yiliga ikki yuz ming pul topganman endi yani ikki yuz ming yiliga o'sha paytda topgan odam uchun ana o'n ming uchun qog'oz to'ldir yalinib yur u qir bu qillar bo'lmaydi ammo lekin kimgadir o'n ming katta pul ana ular nima qiladi hozir endi E, soris masalasida işte, domlalar partiya tuzaman degan harakatni de boshlaganda men ochiq aytganman shu yerdan turib aytganman chetdan bir tiyin olmanglar baloga qolasizlar chetdan oladigan pul sizni butun yo'lingizni kesadi bugungacha shuni qidirishib yotibdi chetdan pul oladimi deb manimcha bular bir tiyin olgani yo'q olmaydi ham qolaversa o'zbekistonda siyosiy partiyalarni chetdan olishi mutlaq mumkin emas hali ular siyosiy partiya bo'lishiga ge qancha gap bor siyosiy partiya bo'lsin ana undan keyin o'zbekiston hukumati berishi kerak ular o'zbekiston hukumatidan ham hattoki olmaymiz shu tadbirkorlardan olamiz deyapti endi de, sorizdan deb qilinayotgan gaplar endi bundayda masalan amerikaga viza olaman desangiz harakat qilasiz harakat qilasiz harakat qilasiz viza ololmaysiz mehnatingiz kuyib ketadi keyin alam qiladi keyin amerikani so'kib yurasiz ko'p hollarda shunday sorisdan ham kimlardir olib olib yurib keyin ololmagandan keyin so'kib yuradi endi soris o'zbekistonga o'sha yeqda misol uchun to'polonlarga bir milliard ajratdi deyish uchun umuman dunyodan bexabar bo'lish kerak soris bir milliard pul ajratdim degan gapi bor bu o'sha dunyoning o'sha qismiga deylik bir necha million ajratgan qirg'izistondagi e, amerika qirg'iz universitetiga yoki qozog'istondagi bir qancha maktablarga katta katta pullar bergan hozir asosan shu ilm yo'liga sarflayapti bu pullarni endi eng qizig'i sorisga murojaat qilganlarni ichida hozir o'zbekistondan allamjonov saida mirziyoyeva matbuot bo'yicha jurnalizm bo'yicha so'rashgan balki chiqib qoladi ro'yxatida olgani chunki bu yilniki kelasi yilga chiqadida kimlar olgani qolaversa soriz onalarga bolalarga hozir koronavirusdan qiynalayotganlarga ham pul berayotgan ekan unga zamin tashkiloti ham murojaat qilgan zamin tashkiloti bilasizmi kim prezidentni rafiqasini tashkiloti nima uchun ularga mumkin boshqalarga mumkin emas degan savol ham chiqadi ammo lekin uh, bular olayotganiga men mutloq va mutloq ishonmayman bularga bilasizmi yordam qilaman degan odamlar ko'p meni o'zimga nyu yorkdan boshqa yoqdan boshqa yoqdan adam ko'p odamlar chiqadiki qanday qilaylikki shularga yordam beraylik deb men aytaman men orqali bo'lmaydi bu qolaversa yordam qilaman deb siz ularni hozir choxga yetaklaysiz yordam o'zbekistondagilar o'sha ichkaridagilar qilsin bu partiya ularga kerak deyman bular ham yordam beradigan bo'lsa uydagi odamiga yuborsin pulni uydagi odami qo'rqmasdan olib kelib yordam qilsin ammo lekin hukumat g'irrom mana abubakir akani qanaqa qiynab nima kuylarga solib o'tiribdi bular buni mirziyoyev aytgan yo'q buni shu pastdagi g'irromlar ertaga bular kelib qolsa biz nima bo'lamiz degan Şun, shuning uchun ham bu haligi sores moris degan gaplar hammasi bular bir tein masalan hozir belarusiyadagi harakatlarga beryapti o'sha yerdagi erkin matbuot boshqalarni qo'llashga ammo o'rta osiyodan o'zbekiston muxolifati ham o'zbekiston nimasi yo'q faqat o'sha menimcha germaniyadagi boyagi o'zbek german inson huquqlari tashkiloti ulardan oladi qolgani o'zbekistonni ichidagilar oladi bular o'zbekistonni ichidagiga berishdan manfaatdor sababi tashqaridagiga bersa ha boya man aytdimki men uni o'n ming dollarni nima qilaman deb tashqaridagiga ko'proq berish kerak vu ichkaridagiga ozroq bilan ko'proq ish bitadi bular shuni o'ylab hozir o'sha şey, mamlakatni ichiga nima qilishyapti şey sarflashyapti ular ham rozi maktablarga deylik kompyuterlar olib beraman deydi ta'lim dargohlari universitetlarga boshqa yoqlarga yo'llayapti hukumat ham rozi o'zlari kelib bu yerda ariza yozib masalan o'sha allamjonovni odamlari shu yerda qolib ham ketdi manimcha koronavirusdan keyin ketgan ham bo'lsa kerak hozir har holda kelasi yilga ular ro'yxati chiqadi qanchadan pul olishgani shuning uchun ham bu sor deganda de, haligi do'zaxni tushunish kerak emas bugun o'qiganim bitta savolni muallifi bilmadim hozir esimda yo'q bir kishi yozganlarki hozirgi partiyalardan qutulishni yo'llar haqida gapirib bering o'zbekistonda qaysi qonunlar qaysi qoidalar bilan ulardan qutulsak bo'ladi debdilar bunga qisqa qilib javob bermoqchiman partiyalardan qutulishni yo'li saylov mirziyoyevda bu imkoniyat bor mirziyoyev parlament tarqatib yuborib qaytadan saylov qo'yishi mumkin bu bitta yo'li ikkinchi yo'li saylovda ovoz bermaslik ularga ovoz bermadingizmi ular saylanmaydi yani mana shu ikkita de yo'li bor demakki keyingi saylovgacha hali e, partiya nimasi o'zi tuzilib saylovga kirishigacha hali necha yil bor ammo lekin e, yangi partiya tuzaman deganlarda de, aholini ko'ryapsiz o'zbekiston rivojlanishni istasa haqiqatdan dunyoni bir qismi bo'lishni istasa bugun aytilayotgandek makor diyor bo'lishni istasa bugun aytilayotgandek dunyodagi muhim yigirmaliklarga kiramiz degan narsani haqiqatdan ham istasa haqiqatdan ham ertaga bir janjal to'polonni markazi bo'lmaslikni istasa shu xalqni tinchligini osoyishtaligini kelajagini va yorug' kelajagini istasa siyosiy islohotlarga yo'l beradi yangi partiyalarga yo'l beradi istamasa demakki baribir bir kunmas bir kun bir kunemas bir kun yomon kunlarga boradi menimcha buni o'zbekistonni rahbariyati hammasi biladi hammasi biladi ammo shoshilmayapti shuning uchun ham mirziyoyev aytyapti ular tormozni bosyapti mirziyoyev aytyapti ular tormozni bosyapti chunki o'zlarini saqlab qolish kerak u jinoyatchilar to'dasi ulardan qutulish mirziyoyevni qo'lida ko'ryapsizmi haligi topiam deb bo'lmaydi buni bu aylana davrasi shu davra buyoqdan kelsa ham bu yoqqa kelyapti bu yoqdan kelsa ham bu yoqqa boshi berk bo'lib qolgan Yani bu yerda qat'iyatni prezident ko'rsatishi kerak prezident albatta mana shu keyingi saylovni oldidan hammasidan voz kechsa hali ham imkoniyat hozir ilgari ikki yilda kadrlar keladi dedi to'rt yil bo'ldi qani shu to'rt yildaia hozir yuzaga chiqqan kadrlarni o'zini olib kelsin tepaga xalq shundan ham rozi <raise> bo'ladi shunday ammo lekin gap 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 umid qilamiz faqat umid o'zbekistonni kelajagi yorug' bo'lsin sog' bo'ling salomat bo'ling men jahongir muhammad e'tibor uchun rahmat har kun boringiz bo'lsin xudoyoringiz bo'lsin xayr